Rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling. Endi bevosita shogirdga murojaat qilmoqchimiz. Ulug'bek Shermuhammedov. Nima uchun ustozlikka Ma'murjon To'xtasinovni tanladingiz? Ustozni qaysi jihatlari sizga ma'qul keladi? Endi Ma'murjon akamni qo'shiqlari hammasi shu salmoqli, dona-dona qilib eshituvchiga yaxshi yetib boradigan qilib ijro etadilar qo'shiqlarini. Hammasi butun qo'shiqlarini ijro etadilar. Shuning uchun shu Ma'mur akamga, Ma'murjon akamga ixlos qilib, shularga o'xshab etaylik deb harakat qilib, shularni o'g'itlarini olib kelyapmiz. Qanday qo'shiq yoki ashula aytib berasiz? Men bugun shu oltariqli ustozlarimizdan biri O'zbekiston xalq hofizi Qobiljon aka Yusuf bir qo'shiqlari bor edi. Yaxshi ko'rib shuni ijro etishga harakat qilyapman. O'shal kun kelib nomlanadi. Oxinjon Hakimov so'zi. Bajonil tinglaymiz. Ulug'bek qo'shiqni boshlagunga qadar bir narsani aytib ketmoqchiman. Hozir balkim o'sha ustozlar, ustozimiz Qobiljon aka shu ajab mashq ko'rsatuvdi, ko'rishga turgan bo'lsa. Bular mana shu oltariq ijrochilik maktabini bir davomchilaridan hisoblanadi. O'ziga yarasha bir qo'shiq ijrochilik maktabini yaratgan zabardast qo'shiqchilarimizdan, hofizlardan. Ustozga biz uzoq umr tilaymiz. Oilalari bilan tinch totuv yashashlarini tilab hozir o'sha Qobiljon akam ijro etgan o'shal kun kelurdi. Hozir Ulug'bekni ijrosida tinglaymiz. Bajonil. Marhamat. Qayda bo'lsang ham seni bir kun topib borarman huzuringda otash dilginamni yorarman to'lin oydek yuzingga maftun bo'lib qararman o'shal kun kelur o'shal kun kelur o'shal kun kelur o'shal kun kelur Shomu sahar surating yuragim ardog'da lekin kunlarim o'tar istaming istiroqda bilarman visol kelur hijronning adog'da o'shal kun kelur o'shal kun kelur o'shal kun kelur o'shal kun kelur Band aylading tamoman o'yu hayolotimni senga oshkor etgim bir kun sadoqatimni qaroqlaringda ko'rgim sevgim saodatimning
Kilur gerçen bugün bir kerem bir parvasır durur sen gerçen min aşığın bir itbar durur sen ama bir gün bu mağrur başını sen hem egürsen uşal gün kelur uşal gün kelur uşal gün kelur uşal gün kelur Selamat bo'ling. Ulug'bek, albatta ustozlarni darajasiga yetkazib, ustozlardek ijro qilish qiyin. Lekin ana shu ustozlarga bo'lgan havas sizni orzu-umidlaringiz ustozlarni safiga yetaklaydi desak mubolag'a bo'lmaydi. Albatta butun ustozlarga havas qilgan ekansiz, ana shu ustozlar safidan siz ham kelajakda o'rin olishingizni tilakdoshimiz. Rahmat. Hamma orzu-umidlaringiz ro'yobga chiqsin. Rahmat. Yana ustozga murojaat qilamiz. Biron bir qo'shiq ijro qilib bersangiz. Otaxon Matyoqubni she'ri bilan hozir yaxshiga qilsang yaxshilik ham aytadi, ham qaytadi degan qo'shiqni aytib beramiz. Tinglaymiz. Yaxshiga qilsang yaxshilik ham aytadi ham qaytadi yomonga qilsang yaxshilik na aytadi na qaytadi yaxshiga qilsang yaxshilik ham aytadi ham qaytadi yomonga qilsang yaxshilik na aytadi na aytadi yaxshi bilan etsang parvoz ko'ngilni etsang bahor yoz yaxshi bilan etsang parvoz ko'ngilni etsang bahor yoz yaxshi kunda aylasang soz ham aytadi ham yaxshi kunda aylasang soz ham aytadi ham Bo'lsang yo'ldosh, gar bo'lib qolsang qarindosh. Yomon bilan bo'lsang yo'ldosh, gar bo'lib qolsang qarindosh. Anga bilsang nom birlash, na aytadi, na qaytadi. Anga bilsang nom birlash na aytadi na aytadi
yaxshi bilan birga bo'lsang, yaxshi bilan o'ynab kursang. Kattalarni hurmat qilsang, ham aytadi, ham qaytadi. Yaxshi so'zi dona dona, yaxshi so'zga yo'q bahona. Yaxshi so'zi dona dona, yaxshi so'zga yo'q bahona. Qil yaxshilik otahona, ham aytadi ham. Qil yaxshilik otahona, ham aytadi ham. Yaxshiga qilsang yaxshilik, ham aytadi ham aytadi. Yomonga qilsang yaxshilik, na aytadi na aytadi. Yaxshiga qilsang yaxshilik, ham aytadi ham qaytadi. Ko'p yashanglar. Salomat bo'ling, siz ham ko'p yashang. Rahmat. Sog' bo'linglar. Bugungi qo'shiqlarimizda mazmunan ta'kidlanganidek, insonning eng ko'rkam bezagi bu yaxshilik. Yaxshiliklarga bezanib yashash hammamizga nasib etsin. Mana shu vatanning qadriga yetib, vatanning chin farzandi bo'lib yashash baxti barchamizga nasib etsin. Shuning bilan bugungi tarannum ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikr va mulohazalaringiz bitilgan maktublaringizni olamiz. Ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling do'stlar.